hurmatli mijozlar, bugungi uchrashuvimizni boshlaymiz. Uchrashuvimizga kelganda navbat bilan qo'l ko'tarib masalani aytamiz. Marhamat. Men Namoz Umid Yakaturdagi tadbirkor. Shu 50 o'rinli bog'cham bor. O'shanga 30 ming AQSh dollarida kredit olish uchun ariza yubormoqchi edim. Olmoqchi edim. 50 o'rinli maktabgacha ta'lim bilan shug'ullanadi. Uy bog'chamiz bor. Kichiklik bo'limiga ariza qoldirganmiz bugun. Buni qoldirganman. Shunga Validning kredit so'rayapti. 30 ming AQSh dollari shartlarini aytaman. 3 yil muddatga beriladi. 12% dan maqsad foydalaniladi. Tezkor kreditimiz. Kerakli hujjatlarni bo'limga taqdim qilasiz. Bizlar ularni bo'lim bilan birga ko'rib chiqib, davlatlarni ko'rib chiqib, underwriterlarga tashlaymiz. Underwriterlar xulosasi bilan sizga ijobiy xulosa olgandan keyin kredit ajratilishini ma'lum qilamiz. Tushuntirdi o'rtoq.